Illinois shtati poytaxti Springfieldda tarixiy belgilarni har yerda ko'rasiz. Prezidentlar Avram Linkoln va Barak Obama karyerasini shu yerda boshlagan. It is surreal. Linkoln mening o'rnimda bo'lganiga ishonish qiyin, deydi Nabila Said. U 1980-yillarda AQShga Hindistondan ko'chib kelgan oila farzandi. Qonunchi sifatida faoliyatini boshlamoqda. Bizga binoni ko'rsatgan fotograf meni va oilamni suratga tushirgan joyda Barak Obamaning suratini ham olganini aytib berdi. Springfield tarixiy joy. Mana endi bu tarixga biz ham hissa qo'shyapmiz. Uning bir qismiga aylanyapmiz, deydi u. Nabila Said ham, uning hamkasbi Abdul Nosir Rashid ham Demokratik partiya a'zolari. Abdul Nosir Rashid. Illinois Vakillar palatasiga saylangan ilk musulmonlar. Illinoisda kattagina musulmon jamoa yashaydi, deydi Said. Raise your right hand and repeat after me. U noyabrdagi saylovda o'z okrugida respublikachi raqibini mag'lub etdi. Not only am I a Democrat. Men nafaqat demokrat, balki hijobli musulmon, hindistonlik amerikaliklar oilasidanman. To'siqlarni yengib, saylovchilar bilan samimiy muloqot qilib, ularga dasturimizni tushuntirib, okrugimizda g'alaba qildik, deydi u. Nabila Said 23 yoshida Illinois palatasiga saylangan eng yosh ayollardan biri. Palataga shuningdek ilk qora tanli speaker saylandi, respublikachilarga esa ayol kishi boshchilik qiladi. As the first Palestinian Illinois qonun chiqaruvchi organiga saylangan ilk falastinlik sifatida e'tibordan chetda qolgan jamoalarning vakili deb bilaman o'zimni, deydi Rashid. Siyosatshunos Kikiyu Hamayotsuning aytishicha, xilma-xillik muhim ahamiyatga ega. Shunga mos ravishda fikrlar, strategiyalar, pozitsiyalar ham xilma-xil bo'ladi. Shuning uchun bu nomzodlarni nafaqat musulmon jamoalar, balki boshqalar ham qo'llab-quvvatladi, deydi u. Har ikkisi saylovchilar uchun muhim mavzularni ko'tarib g'alabaga erishdi. Saylov kampaniyasida ular reproduktiv salomatlik, abort huquqi kabi masalalarni muhokama qildi. Shuningdek, gender tenglik va diniy erkinlik. Ma'lumki, diniy konservatizmning siyosatga ta'siri oshib boryapti, deydi Hamayotsu. Men va Nabiladan tashqari Hanwin kabi vietnamlik, Sharon Chung kabi koreyalik amerikalik ko'plab boshqa immigrantlar palatada o'rinlarni qo'lga kiritdi. Bu shtatimizning naqadar xilma-xilligini ko'rsatadi. Bu bilan faxrlanishimiz kerak, deydi Abdul Nosir Rashid. Rashid va Said kabi nomzodlar g'alabasi bilan Illinois tarixida ilk bor demokratlar palatada eng ko'p o'rinni egalladi. Demokratiya bizdan iborat, Amerikani ajoyib qiladigan bizmiz, deydi Said. Ken Farabo, Shohruh Hamro, Amerika muz uchun.